ilki müsabakası o'tkazilmoqda. Albatta bu urf odatlarimiz, qadriyatimiz, mana shu shahrimizga kelayotgan mehmonlar, qolaversa yurtdoshlarimiz, mana yoshlarga albatta ma'naviy nima fikrlashini, qobiliyatlarini oshirish. Men o'ylayman bu musobaqalar kelgusida an'anaviy qolib, shuni amalga oshiramiz. Ushbu tadbirni Xiva Ichanqal'da o'tkazilishini juda katta ahamiyati bor. Chunki mana turizm sohasi juda rivojlanib boryapti. Mana shu musobaqa orqali biz o'zbek milliy kurashimizni dunyoga tanitish. Hello. My name is Luis. I'm from Spain. Salom, And, mening I just ismim arrived Luis. to Xiva this Men morning. Ispaniyalikman We are now va men visiting bugun the ertalab old city. Xivaga keldim. And Biz this hozir is a qadimiy surprise for us. shaharga Kurash, I tashrif didn't know. buyurdik This is va the bu first time biz in my uchun life I juda stayed. quvonchli Very surpriz interesting. bo'ldi. Men kurash sportini hayotimda birinchi marta real ko'rib turibman. Bu juda ham qiziqarli ekan. Ajoyib. Bu ajoyib eski shahar juda ham chiroyli ekan. Biz bu yerda 3 kun turamiz. Bu yurt odamlari juda mehmondo'st va samimiy ekan. Ular men bilan suratga tushishmoqda. Men o'zimni mashhurdek his qilyapman. Rahmat. I feel like famous.